Ey ko'zimni sham'i ham nuri diydam ravshani, odamiy iymonga yetmay hech vaqt bo'lmas g'ani. Mardum ozori qilib bo'lma Xudoni dushmani, osmonga yetsa boshing qilmagil mo'mani. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Kecha kunduz agar Qur'on tilovat aylasang, shabni ro'z aylab mudom taqvo toat aylasang, misli xotamdak bo'lib xayru saxovat aylasang, Ka'bai maqsudni ming bor ziyorat aylasang, to otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Mashriqu mag'ribni kessang yo'q bu dardingga tabib, qilmagay anda shafoat sayyidi nuri habib. Kuydirur molik do'zax sani oxir mujib, yuz fig'on nola qilsang hech kishi kelmas qarib. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Dini iymoning bilan ursang bu yo'lda dastpo, zo'rbozing birla etsang 33 000 xonaqo. Osmondan tushsa Iso qilsa haqingga ko'p duo, murshiding Xizri zamon bo'lsa bo'lolmas rahnamo. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Bo'y rahmat anga yetmas kimki badkirdordir, ko'r ani qilmas qabul chirkin tani murdordir. Chun Xudo bandam demas har kimki dil ozordir, kim padar ozordir andin Xudo bezordir. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Tavba qilsang ushbu kirdoringga hech bo'lmas qabul, ikki olamda demas do'stu chor yoru ham rasul. Yig'ilib qilsa duo jumla mashoyix bo'lsa kul, qilmagay maqbul duo ulvi podshohi xoja qul. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Munda qilding kulli donishlarni xotirdin unut, ko'zni boyosh birla har soat tegirmonlar yurut. Bog'i hirsingni muhabbat otashi birlan qurut, bandai sobit qadam bo'lsang padar amrini tut. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Beadablik qilmag'in sohib nazarni oldida, popadar amr podaroz etmakni lozim yaxshilarni oldida. Asragin pokiza jisming sho'risharni oldida, bir g'ulomi bediram bo'lg'il padarni oldida. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Hech oqil o'zini ahli kasofat aylamas, bulgiyohi talhini hech kim ziroat aylamas. Kim padar ozordur Ahmad shafoat aylamas, bandai mo'min omonatga xiyonat aylamas. To otang rozi emas tavbang qabul bo'lmas sani. Mashrabo azmi safar qilg'il bekniku kirdor bo'l, bandalingni peshatul shab to sahar bedor bo'l. Oxiratni xavfidin qon yig'lagil hushyor bo'l, bog'i rizvon istasang amri padarga yor bo'l. To otang rozi emas, tavbang qabul bo'lmas sani. Kunlar ichra juhud Tavrot o'qur erdi, kunlar ichra juhud Tavrot o'qur erdi, 7 yashar bir o'g'loni turur erdi, Haq Mustafa nomlarini o'qur erdi. Ayo bobo, kimni nomi demadimu. Qaytib o'qib, o'shal otda to'xtab o'tdi, ulbachchani yuragiga ham o't yopishdi. "Yo Muhammad", deb go'dak bir oh tortdi. Ohin eshitib juhud qahri kelmadimu. Qahri kelib, o'shal otni kesib oldi. Kesgan zamon o'rtim birla paydo bo'ldi. Uch yo'l kesdi, paydo bo'ldi. Bachcha ko'rdi, do'sti Xudo nomi ekan demadimu. Go'dak aydi: "Muhammadga oshiqdurman, Tavrot haqqi joni dilda sodiqdurman." Juhud aydi: "Sanga nelar qilodurman?" Go'dak yig'lab: "Yo Muhammad", demadimu. Qo'l oyog'im bog'lab, yerga qamab qo'ydi. Qulfini solib, "Tong otquncha yotqin", dedi. Ko'zini ochib, go'dagi o'zini xalos ko'rdi. Ishqi oshib, yo'lg'a ravon bo'lmadimu. Tong otquncha necha qadam qo'yur erdi, har qadamda "Yo Muhammad" deyur erdi. Biyobonda juhud quvlab yetib keldi. Go'dak yig'lab, rangi somon bo'lmadimu. Ul juhudga shayton layin hamroh bo'lib, "Yo Muhammad" degoniga qahri kelib, oyog'ini kesib, uldan beput qilib olsin sani ya Muhammada demadimu. O'shal damda Haq Mustafo hozir bo'ldi, o'shal damda Haq Mustafo hozir bo'ldi. "Obu dahanlaridan surtib borasan", dedi. Ko'zini ochib, go'dagi o'zini sahvat ko'rdi. Ishqi oshib, yo'lg'a ravon bo'lmadimu. Madinagayam ko'p karvon borur erdi. Parvoz qilib karvonga o'zini urdi. Karvonlar ul go'dakka rahmi kelib, "Bugun erta Madinaga yetursiz", deb, "Teva bering, taom yegizib, bu tevaga miningiz", deb, barchalari mehr shafqat qilmadimu. Go'daga aydi: "Ahd qilibman, ey yoronlar, Muhammadni ko'rmay taom yemaydurman, teva minib mumdarohat ko'rmaydurman." Go'dak yig'lab: "Yo Muhammad", demadimu. Karvon aydi, karvon aydi: "Sabraylamon, andoq turgin." Karvon aydi: "Biz bilan borursan", dedi. Toqat qilmay yo'lg'a ravon bo'lmadimu. Tong otquncha necha qadam qo'yur erdi, har qadamda "Yo Muhammad" deyur erdi. Parvoz qilib Madinagayam yetib bordi. Darvozada bir xodimi turmadimu, darvozada bir xodimi ko'rmadimu. "Yo Muhammad", deb o'zini parvonadek o'zini urdi. Xodim aydi: "Man Muhammad emasdurman, man kamina Muhammadga xodimdurman. Sabr aylagin, saniyam olib kirodurman." Qo'lin ushlab darvozada turmadimu, qo'lini ushlab darvozada turmadimu. Xodim aydi: "Sabr aylabon, andoq turgin, Haq Mustafo qoshlariga man kiroyin, arzi holing." Ummi Muhammadga man aytoyin, xodimuldan ichkariga kirmadim. U masjid ichra o'ltiribdur to'rt choriyor, har qaysisining ko'zlaridayam yoshlari bor. Go'yo xodim aydi ajab, mani bir so'zim bor, bayon qilay man sizlarga demadim. U yiroq yerdan o'g'lon keldi yo Rasul deb, Haq Mustafo jamollarini ko'royin deb, ahd qilibdur ko'rmay taom yemasman deb, vafotlarini aytolmadim demadim. U Siddiq aydi andoq bo'lsa tezroq chiqing, yo Murtazo, siz ham birga chiqing, boshini silab shafqat qilib olib kiring. Xodimuldan tashqariga chiqmadim. U xodim birlan Ali chiqdi, go'dak ko'rdi, yo Muhammad deb parvonadek o'zini urdi, boshini qo'yib Ali putiniyam quchib oldi, Hazrat Ali ko'kragiga ko'tarib olmadim. U bir biriga qarab alar hayron bo'ldi, bu yaraga davo topmay nochor bo'ldi, musibatdan ko'ngillari vayron bo'ldi. Qaysilaringiz Muhammadsiz demadim. U Ali aydi bu mehnating zoyi ketmas, Haq taolo hargiz saniyam noumid qo'ymas, Haq Rasulni aytganlari yolg'on emas, sobirlarni Xudo do'stim demadim. U 3 kun bo'ldi Haq Mustafo vafot etgan, jamolidan bizlarni ham mahrum etgan, Fotimoni yetim qilib qon yig'latgan, shuning uchun yig'larmiz demadim. U go'dak aydi bu jonimni netarman deb, boshim olib bu dunyodan ketarman deb, rozi bo'ling man g'arimdan barchangiz deb, bu Alini tizida jon bermadim. U bu Alini tizida jon bermadim. U dafn qildilar Haq Mustafo oyog'iga, o'shal kuni kirdi Ali tushlariga, olibdurlar Haq Mustafo tizlariga, ashoblarga Ali bayon qilmadim. U ey toliblar, oshiq o'lsang anda o'lgin, juhud o'g'li ulgudakdin ibrat olgin, nosih agar pandaylasa orqa solgin, nosih so'zi shikastnos demadim. U qul Sulaymon, na oshiqsan, na sodiqsan, qul Sulaymon, na oshiqsan, na sodiqsan, na olimsan, na zohidsan, na obidsan, har na bo'lsayam mashoyihlar hamrohsan, hamroh bo'lib ishqdan urush olmadimu.